voz kechish kerak bo'lgan zararli odatlar. Quloqchinlardan uzoq vaqt foydalanish eshitish qobiliyatini asta-sekin yomonlashtiradi va 40 yoshga kelib doimiy eshitish qobiliyatini yo'qotishga olib keladi. Shiringlarni tez-tez iste'mol qilish ichak mikroflorasi muvozanatini buzadi. Kompyuterda doimiy ishlash jismoniy faollikni kamaytiradi. Och havoda jismoniy mashqlar yetishmasligi D vitamini yetishmovchiligiga olib keladi. Kayfiyatni yomonlashtiradi va asabiylashishni keltirib chiqaradi. Kayfinga qaramlik uyqu buzilishi, asabiylashish va konsentratsiyaning pasayishiga ta'sir qiladi. Qayta ishlangan mahsulotlarni haddan tashqari ko'p iste'mol qilish ovqat hazm qilish tizimiga salbiy ta'sir qiladi va xolesterin miqdorini oshiradi.